4-6 stuqdan iborat uchastik sotiladi. Geofiziklar shaharchasi geofizikaning markazidan pat biznes ham qilib bo'ladi. Sabab bu sentr, bu yerga gavjum geofizikning sentri, ana bu yerga savdo nuqtalari bor, novoyxona bor, ostanovka, sartaroshxona va ushbu uchastkamiz ana bu yerda joylashgan. Umumiy maydoni 4-6 stuq azizlar. Xo'p, ichkariga kiramiz. Katta darvozaxona. Bu yerni savdo joyi qilib bo'ladi, novoyxonami, любой biznes qilib bo'ladi. Markazda, geofizikaning markazida joylashgan azizlar. Xo'p, xonalarga o'tamiz. Mana bu yer darvozaxona azizlar. Chap tomonimizga zal xonasi. Xo'p, tayyor zal, remonti bo'lgan. Uchastkimiz g'ishtdan qurgan. Darvozaxona kafil va teplый pol osti. Xo'p, azizlar, keyingi xonamiz detskiy koridor, spalni xonalarimiz. 1, 2, 3 spalni xonamiz. Hozir hovliga chiqamiz va hovli qismiga ham qurilish va podvallarimiz bor azizlar. Xo'p, ketdik, hovliga chiqamiz. Hovlimiz ziloniy zona bor bizaga. Xo'p. Mana bu yerga yana sanuzil, tak, alohida chachageni sanuzil va unitaz va yuvinish xonamiz. Ana ushbu kotel nemetskiy sistema bilan taxlagan qo'llik kotelimiz dvухконтурный hisoblaydi. Xo'p, yana bitta xona, spalni detskiy. Mana bu yerga yana bitta xona, ro'paramizga g'ishtli xona. Xo'p, mana bu yerga kladovoy, podval xonalarimiz. Xo'p, tanur xonamiz ham bor azizlar. Ana bu yerga tanur va dek, pek, ko'ra, barbekyu zona. Xo'p, yana xonamiz bor ikkita. Keyin bu xonamiz ham ko'rib ketamiz. Oxirgi xonalarimiz. Xo'p, koridor va ikkita xona. Birinchi xonamiz va ikkinchi отдельный komplekt, ikkita komplekt. Ha, 3 ta oilaga yetadi azizlar, 3 ta komplekt bo'ldi. Spalni yashash xonalari bilan. Svetik shidnering. Ha. Xo'p. Alohida ziloniy zona, gulzorchasi bor, toklar bor, chereshna, vishna bor, roza qurgan egalari tayyor uchastkacha bez nikakих расходов. Azizlar, konditsionerlar ham bor. Ana ushbu xonamiz ham ko'rsating operator, yana bitta xona. Jami 8 ta 7 ta xona yashash xonadan iborat azizlar. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsa, lokatsiyasini yana bir marta aytib o'tamiz. Geofizika laylakning hududida joylashgan. Undan tashqari geofizikaning sentri, ya'ni eng gavjum, eng targoviy joyga joylashgan, geofizikaning eng targoviy joyiga joylashgan. Ya'ni bu yerga 90% uylar hammasi pat magazin, ishlab chiqarish, novoyxona, sartaroshxona, как bozor joyi endi hisoblanadi geofizikaning sentri. Azizlar, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 69900 va albatta zazorchasi bor, telefon qilinglar, pat biznes ham qilib bo'ladi. Premium mulk, psixa dushi vaja.